Hurmatli kuzatuvchilar, arzon mashina so'raganlar, mana 500 dollar bilan variantga chiqadi. 2001 yil. Ichki holatlarini ko'rsataman. Ichki holatlari mana juda chiroyli. Полик, чехол, коврик, hamma yog'i zo'r. Mers anaqalari bilan, rullari bilan, magnitofon kolonkalari bor. Mana shu mashinamiz mana sotiladi. Layk bosib, подписка qilib qo'yinglar. Balon holatlarini ko'rsak, mana balon holatlari ham yaxshi ekan. 500 dollar berasiz, qolganini variantga berishadi. Egalarni nomerini beraman. O'zlari bilan bemalol gaplashaverasiz. Yana bitta bor, mana 99 yili. Ikkala mashinani ham egasi bitta. Mana bu mashinani ham ko'ring. Ichki holatlari mana. Полик, чехол yaxshi. Yurib turgan mashina. Bu 99 yili. Mana shu ham sotiladi. Bu ham boshiga 500 dollar bilan variantga chiqaveradi. Telefon raqamingizni aytib yuboring. 90 784 48 74. Mana shu telefon raqamlariga murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layk bosib, подписка qilib qo'yish eslaringizdan chiqmasin. Faqatgina obunachilarim uchun 500 dollardan chiqadi. Срочно telefon qilinglar, sotilib ketib qolsa xafa bo'lmanglar keyin.